Navbatdagi lavhamizda ham sodir etilgan jinoyat haqida so'z boradi. Toshkentda huquq-tartibot idoralari xodimlari tomonidan o'smir yoshlardan iborat jinoiy guruh aniqlandi. Ushbu jinoiy guruh a'zolari uzoq vaqt davomida poytaxtimizdagi masjidlar yonida o'g'irlik qilish bilan shug'ullanib kelishgan. Ular asosan ochiq qoldirilgan mashinalar ichidagi turli qimmatbaho buyumlarni o'marishgan. Hozir shu haqida. So'nggi vaqtlarda Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi navbatchilik qismiga kelib tushayotgan xabarlarga ko'ra, juma kunlari shahar masjidlariga namoz o'qish uchun kelgan fuqarolarning avtomashinalari qulflari buzib ochilib, qimmatlikka ega bo'lgan buyumlar o'g'irlab ketilayotganligi haqidagi arizalar ko'paydi. Jinoyat qidiruv boshqarmasi tomonidan olib borilgan tezkor surishtiruv ishlari natijasida ushbu jinoyatlarni shahar masjidlari oldida va ko'chalarda sodir etayotgan jinoiy guruh qo'lga olindi. Odam kamroq bo'ladi namoz o'qilayotgan paytida deb ushanchun. Dori cho'ganingda bo'ldi. Gapirolmayman, boshim yo'qlab olyapti. Uchta mashina ochdi. Karantinda qiynalib qoldi. Sotib chiqishdi, keyin tushib qolishdi, uyligida menga 150 ming pul berishdi yo'l kerak edi. Qanaqalar ham o'tdi, masjid ham o'tdi, har holda bizdan etildi bu narsa. O'g'irlik qilish o'z gunohi. Masjid qilgandan keyin ikki barobar gunoh deydi. Masjidda o'g'irlik qilish ikki karra gunoh ekanligiga aqli yetayotgan yoshlar eshitganiga emas, aqliga kelganiga amal qilgan ko'rinadi. Zero birovning moliga ko'z olaytirish qonunlarda ham, dinda ham kechirilmasligini ular yaxshi tushunganlarida balki bu ishga qo'l urmasmidi. Hazrati Bahovuddin davri paytlarida shunday holat bo'lgan ekanki, bir o'g'irlik qilsa, shu masjidlardan bironta bir xas olsa ham, ko'p olsa ham o'sha odamni qul qurar ekan. Lekin afsus mana shu gunoh bir oddiylashib qolib ketib qoldi. Qarang, masjiddan ochiqdan ochiq namozga kelgan namozxonlarni narsasini o'g'irlashik, ya'ni befarqlikka olib kelib qoldi. Bila turib qilinadigan gunoh ish, buni hisob kitobi albatta og'ir bo'ladi. Albatta boshqa farzandlarimizni ham mana shunday holatdan ogohlantirib, ularga ham tushuntirsak, aytsak, o'g'irlik harom. O'g'irlikka qo'l urgan inson hech qachon boy bo'lmaydi. Ma'lum bo'lishicha 4 nafar yosh yigitlardan iborat guruh a'zolari bir mahalladan bo'lib, ular avtomobillarni ochishda ustasi farang hisoblanadi. Sababi 2 nafari oldin ham ushbu jinoyatni sodir etgani uchun sudlanishgan. Komono masjid oldiga borib, Spark, Lacetti, mashinalarni ochdi. Chila pul, telefon, radar narsalarni oldi. Qaychi bilan ochdi. 2020-yil 9-oktyabr kuni Shayxontohur tumani navbatchilik qismiga tushgan xabarga ko'ra, juma namoziga kelgan fuqarolar tomonidan qarovsiz qoldirilgan avtolovlardan 3 nafar fuqaro Kamolon masjidini oldi, o'g'irlik jinoyatini sodir etib, voqea joyidan yashiringan. Mazkur holat yuzasidan olib borilgan tezkor surishtiruv ishlari davomida 4 nafar fuqaro, ya'ni Sunnatilla, Dilshod va Jamshid va yana bir nafar Sunnatilla ismli shaxslar aniqlanib, ular yuzasidan olib borilgan tezkor surishtiruv ishlari davomida, tezkor tadbirlar davomida qo'lga olindi. Guruh a'zolari juma namoziga masjidga kelgan fuqarolarning avtomobillaridan o'g'irlagan mobil telefonlar, antiradar, video registrator kabi buyumlarni Malika savdo majmuasi va Qo'yliq bozori atrofida sotishgani ma'lum bo'ldi. Kamolon masjidiga kelamiz, ana qildi, gaplashdi, keldi. Shu mashina ochdi, shunda mashina ochdi. Shundan registratorni oldim, telefonni Jamshid topdi. Mashinaga o'tirishgandan keyin qo'lida bittasining qo'lida telefon bor edi, bittasining qo'lida video registrator bor edi. Keyin Malikaga hayda deyishdi, Malikaga bordik, men bu yerda turdim, tushib sotib chiqishdi o'sha narsani. O'g'irlikni sodir etishda foydalanilgan Spark rusumli avtomobil ko'zdan kechirilganda, uning salonidan o'g'irlangan hamyonlar, bank plastik kartalari va fuqarolarga tegishli boshqa hujjatlar topilib, ashyoviy dalil sifatida olingan. Jinoiy to'da a'zolarining barchasi hali ota-ona nazoratidagi uylanmagan yosh yigitlar bo'lib, oila a'zolarining aytishicha turli mavsumiy ishlar bilan shug'ullanishgan. Ya'ni kimdir ustachilik, kimdir esa gulchilikni kasb qilishgan. Ammo halol mehnat bilan topiladigan pul yigitlarni qanoatlantirmagan ko'rinadi. Nomaqbul farzandlar tufayli bugun boshini xam qilayotgan onalar esa ular tarbiyasida aynan qanday xatoliklar o'tganidan taajjubda. Baribir tarbiya mana yaxshi o'sib kelgan tarbiya qilib keldim, lekin katta bo'lgandan keyin bola baribir o'zgarar ekanini bilmayman. Bolaga qo'shilib qoladimi? Bilmayman, nima qanaqa tarbiyam buzilgan bu deb. O'zim hozir eshitib jinni bo'lib qoldim, ishonasizmi? Miyam joyida emas hozir. Jamiyam joydamiz.
Xayron bo'libchi bo'shashib o'sha oyoqlarim qaltirab qoldi men. Mazkur holat yuzasidan Shayxontohur tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tergov bo'limi tomonidan jinoyat kodeksining 169-moddasi 2-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, 4 nafar shaxslar gumon qilinuvchi sifatida jalb etildi. Hozirda ularning boshqa jinoyatlarga ham aloqadorligi tekshirilmoqda.